Sportkarlarga havaskor insonlar uchun ham va sportsmenlarimiz uchun ham qiziqarli do'konga keldik. Спортивный mashinalar uchun o'rindiqlar, mana bu erkakcha rul. Mabodo shu спортивный mashinalarga qizlar qiziqsa, hamma ayollarga xosi. Xullas, biza sportkarlar uchun aksessuarlar sotiladigan, haqiqatdan sport yo'nalishida гонка larga, poygalarga chiqadigan qadrdonlarimiz uchun qiziqarli do'konga kelganmiz. Bu yerda har xil taxometrlar, o'lchaydigan moslamalar, bu yoqda har xil aksessuarlar, mana bu yoqda ham xuddi shunaqa turli rullar bor, maxsus sport avtomobillari uchun. Brembolar, bu yoqda havoni filtr qilib beradigan, tozalab beradigan filtrlar, shuning bilan birga turli xil mashinalarni brendlari tushirilgan kepkalar va ajoyib bo'lgan formalar ham bor ekan. Undan keyin sportsmenlarga taalluqli bo'lgan oyoq kiyimlar, maxsus avtomobil haydash uchun mo'ljallangan. Bu yoqda рычаг lar. Xullas, kim sportkarga qiziqsa, albatta murojaat qilinglar. E'tibor uchun rahmat. Layk bosib qo'yinglar. Shuncha mehnat bo'lyapti-yu.